yuzlaringiz silab uyg'otar. Tongning shafaq mayin nurlari bayramingiz muborak bo'lsin. Ey jannatning nafis xurlari. Onaginam, singlim qizginam, mehr daryo oxu kuzginam, chin mehrning o'tli panohi. Mehr kutgan shirin so'zginam. Mazmuni yo'q sizsiz umrimning. Hayotimning kechi kunduzi porlab turing charog'on bo'lib. Osmonimning zuhro yulduzi. Poyingizga necha ming zotlar cho'kka tushib boshini ekkan sizdek sulu simu zarlarga farishtalar nafasi tekkan. Ne istarsiz? Dilda ne tilak? Pari royim, munisim malak, sizga bersin dunyoni baxtin. Mehr izlab bo'lmangiz xalak. Nek qilmay siz uchun bekam. Zarralarga arzimas ishim, sizlar barsiz hayotim beg'am. Ayol zoti, mo'tabar kishim. Bo'yningizni baxtingiz ko'msin. Baxt armonni yurakdan yulsin. O'zbegimning gul zeybolari. Bayramingiz muborak bo'lsin. Thank you.